Ha, bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, hozir ketaman, ketaman. Ha, mashinalarni sotdim lekin, ha, sotdim. Hozir bir minut. Qayerga tushib qoldi? Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, so'ngsiz? Aka, mana shu yerdan o'tib ketayotgandim, hozir pulim tushib qolibdi-da. O'shani aka hozir qayerdadir tushirib qo'yibman, 10 ming dollar da aka. Ko'rmadingizmi? 10 ming dollarmi? Ha, hozir mashinamni sotib, aka, o'sha ketayotgandim. Hozir operatsiya pul kerak edi menga, aka. Aniq shu yerdan o'tib ketyapmidingiz? Qanday bo'ldi deyman shu yerda. Qanaqa qilib odam, men 100 dollar pulimiz cho'ntagimni har soatda qarab yuraman-da, реально 10 mingni ham tushirib qo'yadimi? U bu kim bilan yurmovmidingiz, u bu kimga berib qo'ymovmidingiz? Aka, menga hozir срочно pul kerak edi. Hozir olib borib bermasam bo'lmaydi. Men bitta aka, siz ham inson, biz ham insonmiz. Chin ko'ngildan, по-человечески men sizga yordam qilaman-da. Mana shu yerda olib qo'ying, bir 600 cha pul bor. Onasini emsan, odamzoddan nima qoladi? Aka, mana shuni ham olib qo'ying. Ishoning, mana operatsiya bo'ladigan bo'lsa ishlating, mana adlishi mana shu telefonim ham sizga aka. Aka, joning sog' bo'lsin akam. Adlishi aka. Men hozir bormasam bo'lmaydi aka. Chin Rahmat ko'ngildan kattakon aka, u bu xizmat bo'lsa, Unutmayman aka, men taqdir o'zi uchratadi aka. Nima qilibdi? 600 dollar, soat, telefon. Yana ola olmayman-u. Voy bilan. Sanchibga-yu.